O'z samolyotingizni yaratmoqchimisiz? Unda robototexnika kursimizga taklif qilamiz. Robototexnika yo'nalishimizda aqlli uylardan boshlab hattoki gapiruvchi, harakatlanuvchi robotlargacha ixtiro qilishni, yaratishni, yasashni o'rgansangiz bo'ladi. Bu kursimizga 10 yoshdan boshlab o'quvchilarni qabul qilamiz. Maksimal yosh chegarasi esa yo'q, qo'yilmagan. Siz hattoki necha yoshda bo'lishingizdan qat'iy nazar bemalol kelib o'rgansangiz bo'ladi. Bu imkon aynan siz uchun. Kurslarimiz eng sodda usuldan boshlab eng murakkabigacha o'rgatiladi. Kurslarimizda ko'proq urg'u modellashtirishga qaratilgan. Ya'ni siz ko'rgan narsangizni bemalol yasay oladigan darajaga kelasiz. 80% o'quvchimiz esa bemalol bu kursni bitirgandan so'ng ish topib ketish qobiliyatiga ega bo'ladi. Robototexnika kursimiz agar sizga qiziq bo'lsa, hoziroq ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Tezroq kursimizga yoziling. Joylar soni chegaralangan. Ulgurib qoling.